Ya singlim, uyga keladingmi? Hozir yetib boraman. Obedga ovqat qilmay turinglar. Men sen yaxshi ko'rgan shashlikni pishirtirib olib boraman. Aka, qo'ying, ovora bo'lmang. Men sizga moddiy yordam qila olmasam, menga qilgan mehribonchiligingizga asirlik ko'mak bera olmayman, akajon. Ey singlim, bilmaysan-da, sen bitta qilgan duoing 10 ta aka-ukani yordamidan qudratliroqligini. Ey singlim, bilsang, seni qilgan duoingda Alloh to'g'ri-noto'g'ri eshitadi. Aka-uka qo'lidan kelsa yordam beradi. Allohda imkoniyati cheksiz. Ol qo'lim deb qo'ysa bilasanmi? Ey singlim, sen bilsang, sen duo qilib turganing uchun men hech kimga muhtoj bo'lganim yo'q. Ozgina siqilsam, ertasiga ishim yurishib ketardi. To'xta, qayerga shoshib ketyapsan? O'zi seni qidirib ketyapkan. Oshna o'tirishimiz bor. Bolalar qarab turibdi. Seni o'zlaring ushlab olam. Hozir qo'yavazdan qochib ketasan. O'tir mashinaga ketdik. O'rtoq, ming bor uzr. Singlim meni sog'inib ketdi. Borib bir xursand qilmoqchi edim singlimni. Oshna ertaga borib uydan ko'rib kelaversan-da o'zing. To'g'ri, ertaga borib yo'qlab qo'yishim mumkin. Lekin singlim bilan bir dasturxonda o'tirish nasib qilmaydi-da. Oshna, singlim bilan bir dasturxonda o'tirish xuddi men uchun jannat suvlarida o'tirish bilan baravar. Singlim shunday men uchun jannat iforiki, sen tasavvur qila olmaysan. Oshna, singillarimni quvontirsam, qandaydir Alloh meni ishlarimga baraka beraveradi. Meni barakadan qoldirma do'st. Gap yo'q oshna, unda bor. Men ham uyga opam kelgan. Men ham bir opamni xursand qilib qo'y sendan.